أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وَمَنْ اِهْتَدَى بِهَدِيهِ اِلَى يَوْمِ الدِّينِ ثُمَّ اَمَّا بَعْدُ قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ الْحَقَّ Suresinin 44. ve 46. ayetlerinde Allah Teala aytadı. Agar bu kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani bizge bazı sözlerini uzdan tokup gapirganlarida biz o kişinin o'ng tomon bilan ushlardik. Ya'ni mahkam ushlardik. So'ngra o kishidan jon tomirini kesib tashlardik. Ya'ni Alloh o'zi haqida yolg'ondan gapirayotgan odamni uzoqqa qo'yib qo'ymaydi. Tezda uni Alloh tomirini qirqadi. Tavba surasining 104. oyatida esa aytadi: أَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ هُوَ يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ Adamlar bilmediler mi? Allah uzi yine tavbani bandalardan kabul kıladı. Yine İsra Suresinin 30. ayeti de aytadı. اِنَّ رَبِّي يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرْ اِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا Elbette Rabbim rizqni uzi xohlagan kişilerge yoyib qo'yadi. Xohlaganiga tang qilib qo'yadi. U o'zi bandalarini xabardor va ko'raydigan bo'lgan zotdir. Bugun 20 fevral 2021 yil Shura surasining 7-chi bo'limidamiz. Bugun asosan darsimiz 3 mavzudan iborat. Yuqoridagi oyatlarga binoan birinchi mavzu haq payg'ambar bilan yolg'onchi soxta payg'ambarlar qanday ajratiladi? Va ulardan keyin kelganlar ham haq ulamolar bilan soxta ulamolar qanday ajratiladi? Alloh soxta payg'ambarlar, soxta ulamolarni ishiga rivoj bermaydi, uzoqqa bormaydi ular. Va haq odamlar keyin ularni nimalar bilan kurashishligi kerak? Mana shu haqida birinchi mavzu. Ikkinchi mavzu agar inson ana shunaqangi soxta payg'ambarlikni da'vo qilgan bo'lsa ham kerak bo'lsa. Yoki unga ergashgan bo'lsa ham. Yoki haq payg'ambarga kurashgan bo'lsa ham, tavba eshigligi eshiklari ochiqligi. Alloh qabul qiladi. Agar Allohning chaqirig'iga javob qilsa, yomonliklarini o'chiradi, kerak bo'lsa yaxshilikka aylantirib beradi. 3-chi mavzu rizq masalasi haqida. Nimaga Alloh birodan boy qilib qo'yadi? Nimaga kambag'al qiladi? Agar Alloh hammani boy qilsa nima bo'ladi? Ba'zi odamlarga boylik isloh, ba'zi odamlarga kambag'allik islohligi. Ba'zan esa Alloh bir odamni boylik buzishini bilsa-da unga boylik berishi. Ba'zan bir odamni Alloh kambag'allik uni buzishini bilsa-da unga kambag'allik berishi. Bundagi Allohning hikmatlari haqida va buni tabiatdagi misollari yomg'ir misolidan shu jumladan keltiriladi. Mana shu mavzular haqida bugun dars o'tamiz. Bu mavzularga kirishdan avval o'tgan darsdagi 23. oyatdan qolgan qismi bor, shuni yakunlaymiz. Alloh oyatda payg'ambar alayhisalom haq so'ramasliklarini gapirdi. Faqat qarindoshchilik sababidan muhabbat so'rayman sizlardan deb ayting dedi. Buni tushuntirdik hikmatlarini. Shundan keyin oyatning davomida aytadiki: وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا اِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ شَكُورٌ Kim bir yaxshilikni mehnat bilan bajarsa, unga biz yaxshiligini yanada ziyoda qilamiz. Albatta Alloh mag'firatli va shukr qiluvchidir. Oyatda yaxshilik qilsa deb tarjima qilgan jumlamizni yaqtarif deb keltirdi. Masalan, وَمَنْ يَعْمَلْ حَسَنَةً demadi. Kim yaxshilikka amal qilsa degan ma'no chiqaradi o'shanda.
yoki vaman yaksib hasanatan desa, kim yaxshilik kasb qilsa desa, o'sha ma'no chiqaradi. Nega Alloh shu so'zlarni ishlatmadi-da? Yaxshilik qilishga iqtarofa degan so'zni ishlatdi. Buni biz bu so'zni asl arab tilida kelib chiqishligini mohiyatini tushunsak tushunamiz. Arab tilida daraxtni po'stlog'ini qirfa deydi. Daraxt ustidagi po'chog'ini. Va o'shani daraxtni po'chog'ini artishlikni iqtarofa deyiladi. Duradgor odamlar yaxshi biladi, daraxtni po'chog'ini artish qanaqangi qiyin ish. Mana tereklarni, yog'och boshqa shunga o'xshagan narsalarni ulardan mebel yasash uchun po'stlog'i artilinadi. Avvalgi zamonlarda randalar bilan artilingan. Endi hozir texnologiya sabab oson bo'lib qoldi bu narsa. Qiyin narsa daraxtni po'stini artish, unga yopishib yotadi. Kerak bo'lsa hayvonni terisini ishlashdan qiyin narsa daraxtni po'stini artish. Bu xullas odamdan kulfat, ya'ni mehnat talab qiladigan narsa. Ana shundan olingan arab tilida bir fe'l odamdan mehnat talab qilsa, o'shani iqtarofa deyiladi. Bu gohida yaxshilikka ham ishlatiladi, mana oyatda hozir yaxshilikni shunaqa mehnat bilan qilsa deyilyapti. Gohida yomonlikka ham ishlatiladi. Ya'ni yomonlikni ham mehnat bilan qiladi odam. Xullas, yaxshilik qilish oson narsa emas ekan. Odam unga daraxtni po'stini archganday mehnat qilish kerak ekan. Xususan unda ixlos qilishlikka. Ana shu uchun ulamolar aytgan, nafsimizda ixlosga jihod qilganchalik bir qattiq narsaga jihod qilmadik deyishgan. Shu mehnat talab qilishligini tushuntirish uchun Alloh shunchaki yaxshilik qilsa demayapti, yaxshilikda mehnat bilan qilsa deyapti. Shunda unga biz yaxshiligiga yanada yaxshilik ziyoda qilamiz. Mana shu avval ham darsda aytgan bir qoidamizni dalili Qur'ondan inna min thawabil hasanati al hasanatu ba'daha. Yaxshilikning savobi undan keyin yaxshilikka tavfiq berishi Alloh. Dalil shu gapga mana oyat. Kim mehnat qilib yaxshilikni qilsa deyapti Alloh. Unga undan keyin yanada yaxshiliklar beraveramiz. İlim bo'lsa masalan yanada ilmini ochib ketaveradi Alloh. Ibodat qilsa yanada ibodatlarini uni ziyoda qilib ketaveradi Alloh. Tavfiqni ziyoda qilaveradi. Nazidlahu fiha husna. Ana shu yaxshiligiga unda yaxshilikni ziyoda qilaveramiz deb. Ana shu ham Hasan Basri rahimahulloh aytgan so'zini dalilki, u kishidan so'ralingan haji maqbulni alomati nima? Shunda u kishi aytganlar, inson hajdan kelgandan keyin dunyoga beparvo, oxiratga rag'batli bo'lib qolishi deganlar. Kimdir aytadi-da shunaqa gaplarni ulamolar qayerdan oladi deydi. Mana qayerdan oladi. Alloh aytayaptiki, kim mehnat qilib yaxshilik qilsa, biz unga yaxshiligini yanada ziyoda qilamiz. Demak, qabul bo'lsa yaxshilik. Alloh uni yaxshiligini yanada ziyoda qilib ko'paytirar ekan keyin. Hajga borsangiz, hajiz qabul bo'lganining alomati kelganingizdan keyin yana yaxshiligingiz ko'payadi. Nazidlahu fiha husna deyapti. Unga yanada yaxshilikni ziyoda qilaveramiz. Keyin bu mavzuni Alloh o'zining ikki ismi bilan yakunlayapti, qarang. Inna Allohu G'afurun Shakur ismi bilan. Albatta Alloh G'afur, ya'ni xato, kamchilik, gunohlarni mag'firat etuvchi. Va Shakur. Shakur degani shukr qiluvchi degani. Shukrni faqat banda qilmaydi, Alloh ham shukr qiladi. Alloh shukr qilishining ma'nosi qilgan yaxshiligingizni oshig'i bilan sizga Alloh mukofotini qaytaradi degan. Shu shukr qilish Alloh taoloning. Yanada ziyoda qiladi degan. Xo'p, bu ikki ismni tushundik. G'afurun Shakur. Endi nimaga bular bog'lanib kelyapti bir-biriga? Chunki har qanday yaxshilik qilgan odamning ham yaxshiligi kamchilikdan xoli bo'lmaydi. Qaniydi odamlar hozir mana shu haqiqatni tushunsa. Yana takrorlayman, har qanday yaxshi odam o'z birinchidan u gunohdan xoli emas. Ikkinchidan, har qanday yaxshilik kamchilikdan xoli emas. Bu bir xil gap emas, bu ikkita gap. Farqi bor. Ya'ni masalan, bir odam ommatan yaxshi bo'lishi, keyin bitta ishi yomon bo'lishi bu ajralib bo'lmaydigan narsa. Xuddi shunday, bitta o'sha yaxshi ishidagi kamchilikdan ham qutulib bo'lmaydi hech qachon. O'zimizda chiroyli qilib aytadi, oyni ham yuzida dog'i bor deydi. Har qanday narsani ana shunday bir kamchilik joyi, nuqson joyi bo'ladi. Shuni Alloh aytayaptiki, biz kechirib yuboramiz deyapti. Agar mehnat qilsa inson. Va keyin shu kamchiligiga qaramay,
shu yaxshiligi ko'pligi uchun qolgan yaxshiligiga esa shukr qilamiz, baraka beramiz deydi. Shuning uchun ham doim biz aytamiz, biz insonlarga baho berishda juz'iy suratda emas, umumiy suratda baho berishga buyurilganmiz. Nima degani bu? Ya'ni bir odamni masalan qarasangiz, juz'iy suratda xato kamchiliklari bo'ladi. Shunda shu odamni shu juz'iy xatolariga qarab baho bermaymiz biz. Mana bu ahvolni qaradim. Ommatan qarang, taroziga ommatan qo'yiladi. Umuman olganda shu odamga bunday qaraganda yaxshi odammi? Ana shu yaxshiligiga qarab keyin baho berasiz. A kamchiligi chiqsa, kamchiligini Alloh aytayapti, g'afur deb. Muchun uchun tarixdan ulamolar va katta-katta sarkarda mujohidlarga qarasangiz, ana shuni tushunasiz. Misol tarzida aytamiz. Alloh Abu Hanifa rahimahullohning mazhabiga baraka berdi. U kishi imom deb tan olindilar. Demak, yaxshilik qilsa, mehnat qilsa, yaxshilik mehnatini oshirib beramiz deganmidi Alloh? Oshirib berdimi bu kishiga? Oshirib berdi. Demak, Alloh bu kishiga shakurlik hislatini berdi Alloh. Ya'ni shakur ismi bilan Alloh u kishiga mukofot berdi. Yaxshiligini oshirib toshirib berdi. Endi u kishini qarasangiz, ijtihodlarida Abu Hanifa rahimahullohni katta-katta kamchiliklarni ulamolar aytgan o'zining zamonlarida va u kishidan keyingilar ham. Masalan, kerak bo'lsa Imom Buxoriy qancha tanbihlar, raddiyalar bildirganlar Abu Hanifa rahimahullohga. U kishini o'zlarini zamonlaridagi ulamolar ham biz emas. Katta-katta qattiq gapirgan ulamolar bo'lgan u kishining haqida, katta ulamolardan. Endi o'sha xatolari nima bo'ladi? Shunga qaramay, lekin Alloh u kishining xatolariga qaramasdan, u kishining ishiga baraka berdimi? Demak, Alloh u kishiga shakurligini qildi. Alloh shakurligini qilsa, biling ekanki, g'afurligini ham qilgan. Chunki Alloh shu ikki ismini bir-biriga bog'lab keltiryapti. Alloh shakurlik qilishdan avval bir bandasiga g'afurlik qilib qo'yadi. Agar shu g'afurligini qilmaganda, u shakur bo'lib unga keyin ishiga baraka bermasdi Alloh. Ishiga baraka berib Alloh unga shakur bo'lgani dalilki, undan avval Alloh unga g'afur bo'lgan. Ya'ni uni o'sha kamchiliklarini kechirib qo'ygan. Ana shuning uchun u kishi shuncha kamchiligiga qaramasdan imom deb tan olingan ummat tarzida. Bu faqat Abu Hanifa rahimahullohga tegishli gap emas bu. Boshqa ulamolarda ham xuddi shunday. Masalan, Imom Molikka takfir bergan ulamolar bo'lgan. Albatta, u o'rinsiz, umuman o'rinsiz narsa. U kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi hadislarini olmaymiz uni deganlarida Ibn Abu Zayd rahimahullohga o'xshagan ulamolar olmasa bo'ynini chopish kerak uni deganlar. Imom Molikdi ya'ni. Endi mayli bu gaplar olinmaydi Ibn Abu Zayd rahimahullohlarda ham. Lekin ana shunga o'xshagan xato kamchiliklarini Alloh kechirib qo'yganiga dalil bu ulamolarda. Ularda ishiga Alloh baraka bergan. Ya'ni Alloh ularga shakurlik qilgan. Bu ulamolar miqyosida bo'lsa, yuqorida aytganim sarkarda mujohidlar miqyosida ham xuddi shuni ko'rasiz. Katta-katta fotihlar, masalan Salohiddin Ayyubiy, Alp Arslon, Nuruddin Zanki, Muhammad Fotih, Sultan Fotih, Qustantiniya Fotihi va bundan boshqa qancha tarixda fotihlar o'tgan. Ularda aslida shaxsiy hayotiga qarasangiz, ilmiy jihatdan, e'tiqodiy jihatdan, sulukiy jihatdan ko'p kamchiliklarni ko'rasiz. Lekin shunga qaramasdan Alloh ularni hayotiga baraka berib qo'ygan. Masalan, xalifalar Harun Rashid, Abdul Malik ibn Marwan hayotiga qarasangiz, katta kamchiliklarni ko'rasiz. Lekin Alloh ularni hayotiga baraka berib qo'ygan. Shakurlik qilganmi demak? Bilingki, g'afurlik qilgan. Bu juda katta foyda. Siz kimni hayotida Alloh baraka berib qo'yganini ko'rsangiz, bilingki, inshaalloh Alloh uni kamchiliklarini kechirib qo'ygan. Qayerdan olding bu falsafangni desa, bu falsafani mana shu oyatni Alloh, ya'ni yaxshilik qilsa ziyoda qilamiz degan oyatni o'zining ikki ismi bilan g'afurun shakurlik bilan yakunlagandan oldik. Baraka bermas ekan agar kechirib qo'ygan bo'lmaganda. Chunki birinchi g'afur, keyin esa shakur dedi. Ana shu haqiqat hozir biz odamlarga tushuntirmoqchi bo'layotgan haqiqat. Ular tushunmayotgan narsaki, hozirgi zamonda ham xuddi shunaqa miqyos bilan o'lchashimiz kerak. Bu kimgadir yoqish uchun gapirilayotgan gap emas. Kimlardir shunaqa deb o'ylar ekanda, masalan, hozir hayotda o'zimizni yaqin tariximizda o'tgan ulamolarni, shayxlarni siyratidan ham qarasangiz, mehnat qilgan uchun Alloh qandaydir baraka bergan, ozmi ko'pmi baribir. Yozgan kitobiga mi, qoldirgan da'vatiga mi?
Ha shunda endi uni ba'zi kamchiliklardan ko'z yumishing kerak. Desangiz, odamlar sizni kimgadir yoqishda ayblaydi ekan. Ha kimlardir royasini qilyapsan, sen ham shu vataningga ketmoqchisan degan gaplarni gapiradi. Bu bizga qandaydir kimdir royasini qilish emas, Qur'on manhaji bu. Bir kishiga Alloh ishiga shukr qilib baraka berib qo'ygani sizga bildirsinki, inshaalloh Alloh uni g'afur kechirgan. Shuning uchun biz Qur'onni tadabbur qilishimiz kerak. Bu mana shunaqa narsalar ochilmaydi odamga mesela. Endi keyingi oyatda mana mavzuga kirishamiz endi. 24-oyatda soxta islohotchilarga Alloh ishiga baraka bermasligini keltiradi. Ular tezda tomiri quriydi ularni. Am yaquluna iftara ala Allohi kadiban fa in yasha illahu yahtim ala qalbik وَيَمْحُ اللّٰهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ deydi. Yoki ular aytadilarmiki, ya'ni odamlar, kofirlar. Bu kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohga yolg'on to'qiganmikanlar? Soxta payg'ambarmi yani? Agar Alloh xohlasa, sizni qalbingizga shunday muhr bosib tashlardi. Ya'ni agar siz soxta payg'ambarlik qilganingizda Alloh sizga bunaqangi qilib gapirishlik imkonini berib qo'ymasdi, shunday qalbingizga muhr bosib tashlardi. Gapira olmay ham qolardingiz, tilingizdan bunaqangi raddiyalar, kofirlarga javoblar chiqmasdi. Va yamhullohul batila, Alloh botilni o'chirib tashlaydi shunday. Va haqni esa o'z kalimalari bilan Alloh haq qiladi. U qalblardagi, ko'ngillardagi narsalarni biluvchidir. Ya'ni oyatning umumiy mazmuni shuki, agar siz soxta payg'ambar bo'lganingizda Alloh sizni qalbingizga muhr bosib gapira olmaydigan qilib tashardi. Qo'ymasdi gapirishga. Buni biz Al-Haqqo surasining 44-46 oyatlari bilan mavzuni boshlaganda ham mana aytdik va o'sha surani tafsirida ham o'tdik. Agar ba'zi gaplarni gapirganda bu kishi degan qarang. Mana shunaqangi 30 foralik Qur'on to'qib olib kelishini qo'ying. Qisman ba'zi agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohga yolg'on to'qsalar, shunday ishlar deydi, tomirini qirqib tashlardi. Demek Alloh o'zining nomidan gapirayotgan odamni yolg'onchi bo'lsa huquq qo'ymaydi. Uzoqqa bormaydi. Buni doim biz misolini aytamiz. Hozirgi zamonda bitta davlat agar uni pulini soxta qilib chiqarayotganlarni bilib qolsa huquq qo'ymaydi. Eng og'ir jazolar bilan jazolab qamoqqa tiqib yuboriladi. Bilgan zahoti qamalinadi. To'g'rimi? Endi Alloh o'zining dinini soxta qilib to'qiyotganlarni huquq qo'yadimi? Davlat uni pulini soxta yasayotganlar huquq qo'ymaganda. Alloh biladi, to'g'rimi? Davlat bilmasligi mumkin soxtakorlar, lekin Alloh biladi hamma soxtakorlarni. Hech qachon Alloh huquq qo'ymaydi. Bu degani ular endi soxtakorlar chiqmaydi degani emas. Payg'ambarlar bo'ladimi soxta payg'ambarlik da'vo qilgan? Da'vatchilar bo'ladimi soxta payg'ambarlar merosxo'rligini iddao qilgan? Chiqaveradi, chiqqan ham misol uchun tarixdan qarasangiz, mana Musaylamatul Kazzoblar chiqdi, Muxtor Saqofiy va boshqa qancha payg'ambarlikni iddao qilganlar chiqdi. Ulamolar ham qancha soxtakor ulamolar chiqib yotibdi, chiqadi ham. Lekin uzoqqa bormaydi. Buni tasdig'ini qarangki, shu darajada Alloh huquq qo'ymas ekan, kerak bo'lsa o'zi dinga kurashayotgan davlatlar bilan ham soxtakorlarni yo'qotar ekan. O'zimizda chiqishdi payg'ambarlar, da'vo qilganlar mana. Yaqin-yaqin deyam. Davlat yo'q qildi ularni qarang. Alloh davlatni quli bilan bo'lsa ham huquq qo'ymaydi ekan. Rossiyada biri chiqqandi bir necha yil avval. O'zini Iso Masihman deb chiqdi. Bir uzoq joylarida, Sibiriyami, qayerda joylarida Rossiyani. O'sha yerda ham borib Rossiya hukumatini ushlab qamab tashladi o'sha Iso Masihman degan odamni. Bo'lmasam qarang, ular Allohga iymon keltirmagan hukumatlar. Lekin huquq qo'ymaydi ekan Alloh o'shalar orqali bo'lsa ham payg'ambarlikni iddao qilib chiqqan odamlarni uzoqqa huquq qo'ymaydi. Musaylamatul Kazzoblar ham, Muxtor Saqofiyga o'xshagan odamlar ham uzoqqa bormadi ularam qarasiz. Juda bo'lsa 5 yil 10 yilga boradi. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. U kishi payg'ambarman deb kelib Makkada 13 yil yurdilar. Madinada 10 yildan oshib yurdilar. 23 yil odamlar ichida payg'ambarman deb Alloh nomidan gapirib yurdilar. Alloh huquq qo'yadimi shuncha muddat? Va endi qarang, u kishi vafotlaridan keyin 1400 yil bo'lib ketdi. Alloh huquq qo'yibdi.
Her gün beş mahal azanda Muhammed Resulullah deyildi sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyada hazır. Hiçbir saniyede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deyilmeye türülmeydi. Her saniyede bu adam etibiyat şu yaptı. Çünkü bir milyar Müslüman olsa kançası azan eti yaptı, namaz oku yaptı, salavat eti yaptı. Şunca her saniyede tuhtavsız ayetlerini yediyen kılıp milyar odanlarda aldanışıya Allah koyuyor mu? Ukşun Resulullah deyip aldanmıyor çünkü. Allah koyup koyganı delil ki ukşu hak Resulullah. Aks halde Allah 1400 yıl odanlar aldanıyor çünkü karar oturmaz mıydı? Yani şu bitti delil ukşunu hak Resulullah iken ilerine. Kullas batıl çıkmaydı demez eken, batıl çıkadı. Lekin uzağa varmaydı. Bu kuttaki haligi sudaki kupikki okşaydı. Allah şu üçüden hak bulan batıldı, yani şu su bulan kupikki okşatken. فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَزْحَبُ جُفَاءً وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ Kupik suda üstüde yarılıp yok buladı. Ama adamlarla manfaat diyediğin narsa ise su yani çukip kola diyildi diyen. Yerini şimdi çökeyip kola deyildi. Hak bulan batılın kutuşunu. İki nasıl hem çıkardı? Hak ham çıkardı, batıl ham çıkardı. Lekin batıl kubikki okşup yarılıp tiz de yukaladı. Batıl ise, hak ise yerge çökeyip uzak müddet adamına manfaat verip kolaydı. Şundan biz bilemiz de yapmayız. Hazırki zaman diyem, hak peygamberlerde miras kurlar kim? Sohta miras kurlar kim? Bir adam eğer sohta miras kur olsa, çıkadı ihtimal 5 yıl, 10 yıl güllep yaşınıp davran sürerdi. Lekin uzakka varmaydı. Tezde kurup yok buladı karasayız. Yani şunda şaşırmasın ki. Siz 5 yıl, 10 yılda karat durup buldum bana bu adam indi kaldı deyişke şaşırmayın. Müslüman Batul kezzaplara 5-10 yıl yürgen mi lan? Kütüğün bir müddet. Hususen onu vefat eden kim karayın? Onu faaliyeti kaladı mı yok mu? Eğer faaliyeti uzak müddet davran sürse, ana şu insanın haklılığı delil buladı. Eğer uzun bile koşup faaliyeti yem gürge gitse, bu adam sahte ulema ikenliği delil buladı. Şu için İmam Ahmed etkiler, beynine ve beynekum yamul cenaiz. Biz bilen sizler ultalarında yiçim, tartışmalarda hılasası cenaze günü deyenler. Yani ulemiz kim tarihte kaladı ki inkuresiler? Biz İmam Ahmed bize olsa hemen tanıyız. Benim için tanımayken Müslüman bulması gerek. Lekin okuşun zamanı da okuşuna karşı ne madese tezkeresini yapıp duruyordukken Ahmed ibn Abu Duad diken de adamın bugün. Sohta İmam Ahmed o. Bu ne misin Ahmed bugün? Bu adamın köpçülüğü geçtirmeyken. Hem azardı İmam Ahmed'e devlet arkalık en uşu adam birgen. Lekin kan kaysi bir tarihte kaldı. Ana şu Allah'ın sözünü manası, اَمَّا الزَّبَدُ فَيَزْحَبُ جُفَاءً Bu sohta narsalar uzdan yukalıp gider, kütbe varmıyordu. اَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسِ فَيَمْكُسُ فِي الْعَرْضِ Adamlarla manfaatlik, hak narsa ise yerge çöküp kaladı degen. İmam Ahmed kaldı mı yerde çöküp, Ahmed'in duası ise yok oldu. Ana şu hak bulan batıldı misali. Yine Allah ayette karen, hak hakkı da eti yaptı ki, يَمْحُ اللّٰهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِ Allah batılını uçuradı da hakkını ise uzunin kelimeleri bilen hak kıladı. Demek batılı karşısında bizde iki işimiz var. Birincisi onu uçuruş kiyen ise hakkı hak kılış. Bu nesanı düşünüşümüz bizde hazır köp adamlardaki bir şüphane için bir anı. Ko'pchilik musulmonlar hozir o'zi haqni taniganlar aytadiki, shu botil ahlini deydi, hamma gapini ko'tarib chiqib raddiy bildiraverish shartmi? Sizlar haqni aytsanglar bo'ldi-ku axir. O'z-o'zidan haq kelsa botil ketadi deydi. Masalan, haligi oyatlarni keyin bular shunaqa tushunadi. Ja al-haqqu wa zahaqa al-batil. Haq keldimi o'z-o'zidan ketadi botil. Nima kerak? Har biriga uni bitta raddiy qilish deydi. Yani Allah ayette de yaptı ki o yamhullahu al-batil Allah batıldı uzun uçuradı de yaptı deydi. Lekin aslında ise bu natur düşünce. Biz batıldı birinci orunda onu yok kılışımızga verilgemiz. Kiyen ise hakta hak kılışı verilgemiz. O hani sen hakta ayeti ver uzun uzdan yok kitada degen çünkü natura uzun uzdan yok bu meydan.
Albatta uni bitta-bitta ko'tarib chiqib yo'q qilishingiz kerak. Sizga buni tushunishingiz uchun bitta misol aytaman. O'qituvchi o'quvchilarga ta'lim berish uchun doskaga chiqqanda birinchi nima qiladi? Burqani deb burda olib yozishni boshlaydimi? Yo'q, birinchi o'rinda doskani artadi. To'g'rimi? Doskani artadigan o'chirg'ich qani deydi yoki o'sha doska artadigan narsa qani o'sha deydi. Ko'ryapsizmi qarang? Birinchi izola ya'ni mahu ana shu yamhu degani o'chirish kerak birinchi. Keyin esa yozish kerak. Bu haqiqat aslida bizni dinga olib kirgan kalimada jamlangan, ya'ni tauhid kalimasida la ilaha illalloh degan. Birinchi o'chiramiz yamhu la ilaha degan. Hech qanday haq bir ma'bud yo'q deymiz. İllalloh deb keyin isbot qilib yozamiz. Faqatgina Alloh bor deb. Shu narsani hozir odamlar tushunmayapti. Sen aytaver, o'zi yo'q bo'lib ketadi. Yo'q bo'lmaydi hech qachon, shuni bilib oling. Biz hozir yana buni tushunish uchun bitta misol aytaman. Masalan, do'konga kirdingiz, qalam sotib olmoqchisiz. Albatta qarang, qalamning yonida o'chirg'ich turgan bo'ladi. Yoki qalam sotib olmoqchi bo'lganingizda, qalamning ustida o'chirg'ichi borini tanlaysiz. İkkita qalam tursa oldingizda, to'g'rimi? Yo ustida o'chirg'ichi bor qalam tanlaysiz. Yoki yonida o'chirg'ichini sotib olasiz alohida. Ana shu haqiqat oddiy bizning hayotimizda misolki faqat yozish bilan ish bitmaydi. Odamlar hozir raddiyalashishdan, bezorligidan har narsaga raddiya qilavermanglar deydi. Bekorida aytibsiz, bizning dinimizda asosi birinchi o'chirish, keyin isbot qilish. Bu siz hech qachon hayot yurmaydi. O'zi bir bog'liqdagi qonun mana. Qalam sotib olasiz, ay albatta uning yonida o'chirg'ich sotib olasiz. Keyin bilingki, hayot oppoq sahifa emas. Shaytonlar tinmay uni botil bilan to'ldiradi. Albatta uni endi siz ustiga haqni yozishingiz uchun hayot sahifalariga birinchi o'rinda o'sha shaytonlar yozib tashlagan botillarni o'chirishingiz kerak. Yana bir misol. Har qanday bir davlatda qarasangiz, faqat hujum tizimi bo'ladimi armiyasida? Hujum bo'linmalari? Yo'q, albatta uning yonida himoya tizimi ham bo'ladi. Yoki oddiy bir o'yinlarda ham qarang, masalan, futbol o'yinida. Faqat hujumchilar bormi yurdi? Yo'q, himoyachilar bor. Darvozabonlar bor va hujumchilar bor. Ikkalasisiz o'yin bo'lmaydi. Bu narsalarni siz agar bir falsafa deb tushunsangiz, sizga shu narsalarni shundayligicha tushuntiradigan bitta hadis keltiramiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari haqida gapirib turib aytganlar, Imom Muslimda kelgan Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu'dan sahih hadis. Ana Muhammad deydilar qarang. Ana Ahmad deganlar sallallohu alayhi vasallam. Men Muhammadman, men Ahmadman deb keyin ismlarini o'zlari tanishtirganlardan keyin va anal mahi deganlar. Men o'chiruvchiman men deganlar, o'chirg'ichman men deganlar. Nimani o'chiradilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam? Allazi yamhullohu bi al-kufra. Men bilan Alloh kufrni o'chiradi deganlar. Ko'rasizmi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini Muhammad va Ahmad ismlarini zikr qilib, shu ismlarini haqiqatini uchinchi ismlari bilan tushuntiryaptilar. U kishi nima qiladi hayotga kelib? Haqda aytaveradilar, o'z-o'zidan botil yo'q ketadimi? Yo'q. Men mahiyman, o'chirg'ichman men deganlar. Alloh men bilan kufrni o'chiradi deyaptilar. Endi mana oyatga qarang. Mana hozir biz o'qiyotgan oyatda Shura surasining 24-sida yamhullohul batil deyapti. Alloh o'chiradi. Ha. Alloh kimdir orqaliga o'chirar ekan. Alloh o'zi yerga tushib o'chirmaydi ekan uni. Hozir odamlar shunaqa fikrlaydiki, sen haqda aytaver, Alloh o'zi yo'q qilaveradi botil deydi. Ana shuni aytayaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Alloh o'chiradi, lekin kim bilandir o'chiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirikligilarida Alloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan o'chirdi botilni. Endi vafotlardan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'zlari bilan, Qur'onni kalimalari bilan o'chiradi Alloh. Ana shuning uchun oyat davomida yuhiqqul haqqo bi kalimatihi deydi Alloh. Kalimalari bilan keyin haqni haq qiladi. Endi ma'lumki Qur'onni o'zi chiqib ko'chada botil deb yurmaydi, to'g'rimi? Yoki hadisni o'zi chiqib ko'chada kitoblar odamlarga qarab botilni botil deb yurmaydi, uni kimdir ko'tarib chiqib aytadi. Ana shu uchun ham ulamolarning vazifasi o'chirg'ichlik. Faqat qalamlilik emas. Biz faqat o'shanaqangi ulamolarni yo'qotganimiz uchun hozir aqlimizga sig'dira olmay qoldikki, nimaga sizlar to'pon qilaverasizlar deb odamlar raddiya bildiradi. Asli o'chirg'ich ulamolarning vazifasi faqat qalamlilik emas.
Agar kimdir faqat qalam bo'lsa, ulamoligi. Bu nuqson bu ulamolarda. Lekin afsuski faqat shunaqa narsalarni ko'rib odamlar o'rganib qoldi. Shuning uchun ham qarang, bizga botilni o'chirish, haqni haq qilish uchun kitob kifoya emasligiga dalil. Qiyomatdan avval Alloh Dobbatul Arz degan mahluq chiqaradi. Buni hammamiz bilamiz, iymon keltirganmiz bu narsaga. Qur'onda ham kelgan bu. Akhrajna lahum dabbatan minal arz degan Alloh. Yerdan bir urmalaydigan jonivor chiqaramiz. Odamlarga chiqib u jonivor kufrni kufr, haqni haq deb yuradi. Savol: nimaga bir jonivor chiqib kufrni kufr, haqni haq deb yuradi? Kofir deb peshonasiga muhr bosib yuradi deydigan, sen kofirsan. Chunki o'sha zamonda shu Qur'on va shu sunnatlardagi botilni botilligini, haqni haqligini odamlarga tushuntirib beradigan odamlar ichidan qolmagan bo'ladi. Keyin Alloh kerak bo'lsa hayvon chiqarib bo'lsa ham shuni aytdirtiradi. Endi hozir Dobbatul Arz chiqmayotganligi dalilki, hozir odamlar ichida o'sha Dobbatul Arz vazifasini bajarayotganlar bor ekan. Botildi botil, haqda haq deyotganlar. Shunaqalar qolmaganda keyin hayvon chiqarib bo'lsa ham yertagidan Alloh odamlarga shuni botildi botil, haqda haqligini hujjatini qo'yib qo'yadi. Endi hozir botildi botil dema deyish xuddiki Dobbatul Arz chiqmasin deyishga o'xshaydi demak. Alloh unga huquq qo'ymaydi ekan. Albatta ulamolar chiqaraveradi. Ulamolar qolmasa hayvon chiqaradi kerak bo'lsa. Hayvon chiqib odamlarga botilni tushuntirib beradi. Yuhiqqul haqqa bi kalimati, haqni haqligini Alloh oshkor qiladi o'zining kalimalaridan. Qaysi kalimalar? Ikki xil tafsir qilinsa bo'ladi bu kalimalarini. Kauniy kalimalari degan bo'ladi. Ya'ni taqdiri azaldagi so'zlari bilan degan. Shar'iy kalimalari degan bo'ladi. Ya'ni Qur'on bilan. Botilni botil, haqni haq qiladi Alloh. Demak, Qur'on vazifasi faqat mana haqda aytib ketish emas, mana bundan ham shu ma'no chiqyapti. Ana shuni Alloh oyatda aytgan. Bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghu fa idha huwa zahir. Biz shunday haqni olamizda botilga qaratib otamiz uni degan. Haqni tezligi qarang, kimdan keladi uni kuchi? Zarbasi Allohdan keladi. Endi Allohdan kelgan zarbani qarshisida kim tura oladi? Fayadmaghu degan shu uchun shunday boradida haq botilni dimog'ini chaqib tashlaydi. Ya'ni uni miyasini ikkiga bo'lib qo'yadi degan. Damiq degan. Qarabsizki kim botil ketadi. Demak, Alloh uloqtirgan bilan kimdir uloqlanish kerak qarang. Ko'ryapsizmi? Botilga borib to'qnashish kerak kim o'sha? Ulamolar vazifasi shu. Hozir odamlar iloji boricha deydi, ana shu to'qnashmaslik kerak deydi. Bu imkonsiz narsa, iloji yo'q to'qnashishdan. Hatto gohida ana shu haqni haq qilish uchun Alloh uni ro'parasiga dushmanlar chiqarar ekan. Botil ahli. Siz o'ylamang hech qachon bu botillar o'zicha chiqib kelyapti deb. Alloh chiqaradi uni haqqi qarshisiga. Nega? Haqqi kuchini ko'rsatish uchun. Mana buni oyatda aytadi Alloh taolo. Va kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Shayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura wa law sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. An'am surasining 112-chi oyatida. Ana shunaqa. Ana shunaqa degani bu Allohning bir sunnati degani, faqat tarixda o'tgan narsa emas. Allohning bir doim sunnatiki, hamma payg'ambarlarga bir dushman chiqarib qo'yamiz. Ular inson va jinlardan iborat shaytonlar bo'ladi. Insondan iborat dushmani ham bular ekan, har qanday payg'ambarni. Shaytonlardan, jinlardan iborat dushmani ham bular ekan. Ular bir-biriga botil gaplarni zinatlab vahiy qiladilar. Ya'ni chiroylik qilib tuhmat qiladilar. Odamlar ishonadigan qilib. Agar Robbingiz xohlasa, unday qilolmasdilar deydi. Demak, u o'zi chiqib kelgan emas payg'ambarlarning qarshisiga shunaqangi inson jindan iborat muxolif shaytonlar. Agar Alloh xohlasa, unday qilolmasdilar, fazarhum ma yaftarun. Ularni qo'ying qilayotgan tuhmatlari bilan. Ya'ni ularni atay Alloh chiqarib qo'yibdi. Nega desa, haqni yondirish uchun. Mana gohida shunday bir botilni eshitasizda, shunaqangi yonib ketasiz, shunaqangi keyin Qur'on sunnatdan dalillar sizni xayolingizga keladi. Agar o'sha ahmoq bo'lmaganda, shunaqangi gaplar xayolingizga kelmas edi. Bularni shuning uchun biz aytamiz u.
Bular xuddiki raketa uchishligida uni yuqoriga ko'taradigan yoqilg'i vazifasini bajarib beradi. Botil ahmoq. Bu yoqilg'i ta'sirida haq yuqoriga ko'tariladi. Botil esa changib, sasib tarix axlatxonasiga ketadi, yoqilg'i tarzida yonib. Shu uchun Alloh aytayapti, har qanday payg'ambar ana shunaqangi yonib kuyishi uchun uni ruh parasiga bitta dushman chiqarib qo'yamiz deydi. Uni Alloh qiladi, o'zicha chiqib qolgan emas u. Ana shu yo'q bo'lsin deyish esa inson men yuqoriga ko'tarilmay deyishga o'xshaydi. Shu uchun ham uni qo'ying deyapti Alloh, bo'lsin u. Axir tuhmatchi desa fazar humma yaftaro. Qo'ying tuhmatini ham qilsin deydi. Do'zax kim bilan to'lish kerak axir? Javob beriladi, raddiya beriladi, haq shu bilan yuqoriga ko'tariladi, u tuhmati bilan do'zaxga ketadi. Ana shu uchun aytdik mana, Imom Ahmad bor ekan, ro'parasida Ahmad ibn Abu Duvat bo'lgan. Hozirgi zamongacha ham kazalik xuddi ana shunaqa bo'lib davom etadi. Har qanday Imom Ahmadlar chiqar ekan, ro'parasida Abu Duvatlar turgan bo'ladi. Qiyomatgacha shunaqa Allohning sunnati bu. Uni o'ldirib yo'q qilib bo'lmaydi uni. Yana bittasi chiqadi uni o'ldirganingiz bilan. Buni nima qilinadi desa, ishti qilinadi, raddiya beriladi, botilni botil qilinadi, haq haq qilinadi, tuhmat qiladi, ayblaydi, boshqasiga esa sabr qilasiz, siz shu bilan jannatga ko'tarilasiz, borgan sari u esa do'zaxga kiraveradi borgan sari. Shuning uchun Alloh fazar humma yaftaron deyapti. Qo'ying qilgan tuhmatini qilsin. Shu narsa davom etishligi uchun Alloh oyatda yamhullohul batil deganda va yuhiqqu al-haqqo deganda ikkala so'zni ham yamhu va yuhiqqu so'zlarini arab tilida bardavomlikni ifoda qiladigan muzori sig'asi bilan keltirdi. Masalan aytmadi. Haqqallohul batil, haqqallohul haq, abtalallohul batil. Botilni botil qildi, haqni haq qildi demadi. U unda faqat o'tmishdagi shakllanib qolgan bo'lardi. Yo'q. Yuhiqqu va yamhu dedi. Uchiradi va haq qiladi. Demak bu qilaveradi degani. Muzori sig'asi arab tilida ana shu har doimlikka dalolat qiladi. Innahu alimun bidati sudur dedi keyin oyatning yakunida. U ko'ngillardagi narsalarni biluvchi zot. Ya'ni bir tuhmatchilar ko'nglida tuhmatni niyat qilayotganda yoki o'sha tuhmatga ko'nglida niyat borligida ham Alloh o'zi biladi. Haq ahlini ko'nglida haq borligini ham Alloh biladi. Shunga qarab haq ahliga Alloh o'chirg'ichlik vazifasini topshiradi va botil ahliga esa keraksiz narsalar bilan dunyo sahifasini to'ldirishni topshiradi. Hamma o'zining ishini qiladi. Alloh hammaning ko'ngli nimaga yaroqligini biladi. Ko'ngillar bir idishga o'xshaydi. Hamma idishda o'zining joyi bor, to'g'rimi? Masalan, hammomga kirsangiz, rakvina bor, unitaz bor. Bu qaysini qayerga qo'yish kerakligini ustasi biladi uni. Unitazda hech qachon rakvinani o'rniga olib kelib qo'yilmaydi. Rakvinani hech qachon unitazni o'rniga olib borib qo'yilmaydi. Hammasiga nima tushishi ma'lum. Bittasiga axlat tushadi, bittasiga suv tushadi, pokiza narsa. Ana shunga o'xshash Alloh o'zi biladi. Bunday dunyoda insonlarning har bir avlodida kim haqni ko'tarib chiqishga yaraydi, unga ko'ngliga haqni beradi Alloh. Kim ana shu unitazga o'xshab ichiga botil tushishga yaroqli, uni ichiga botilni tushiradi Alloh. Hamma o'zining ishini qiladi keyin. Ana shu alimun bidati sudur degani. Ko'ngillardagi zotni sudur degani nimalarga zot ko'ngillar. Nimalarga zot degani, ya'ni nimani egasi bo'lishga yaroqli ko'ngillar. Ana shuni zotni sudur deyiladi. Nimani egasi bo'lishlikka yaroqligini Alloh biladi. Endi shuncha gapga qaramasdan Alloh tavba eshigini ochiqligini e'lon qiladi keyingi oyatda. Agar bu odam kelib payg'ambarlikni da'o qilgan bo'lsa ham, yoki haq payg'ambarni yolg'onchi degan bo'lsa ham, yoki haqqa qarshi kurashgan bo'lsa ham, tavba eshigi ochiq Alloh aytadiki, "Va huvallazi yaqbalu tawbata 'an 'ibadi." Uzot o'zi mana qabul qiladi bandalardan tavbani deydi. Chunki mana bunaqangi katta-katta zarbalardan keyin botilga uncha-muncha odamni ko'ngli larzaga kelishi tabiiy. Haqni baribir his qiladi odam uni gapni quvvatidan. Buni bitta bir misoli. Ya'ni haqni zarbasidan har qanday botil ahli ham ko'nglida uni haqligini sezadi, tilida ta'omisa. Misoli buni Ibrohim alayhissalom butlarni sindirdilarda kattasiga tutqizib qo'ydilar boltani.
Odamlar keldi, kim qildi buni desa? Mana fas'aluhum in kanu yantiqun dedilar. Suraylar butlardan o'zlaridan. Mana kattasi turibdi-ku butunligicha. Suraylar gapirsalar aytsin dedilar. Shunda Alloh aytadi, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zolimun. Shunda o'zlariga o'zlari qaradilarda o'ziga keldilar ular. Kofirlar ya'ni. O'zlariga o'zlari aytdilarki, o'zi sizlar zolimsizlar o'zi. Ya'ni o'zi sizlarda o'zlaring tayninglaring yo'q. Ya'ni ko'ryapsiz mana qarang, haqni og'ir zarbasi har qanday botilni ham miyasini aylantirib, haligi moylanib qolgan shisternalarini ishlataveradi kallasini. Hozir Ibrohim alayhissalom shunday katta zarba berdilarki ularga, ular sezdi bu o'zlari botil yo'ldaligini. Ya'ni so'ranglar deyaptilar qarang. Aytsin, kim uni sindirganini. O'ziga keldi, ha o'zi sizlar ahmoqsizlar dedi bir-biriga qarab. Ya'ni gapira olmaydi chunki butlari. Agar gapira olmasa, o'zini o'zi himoya qila olmasa, hattoki unga kim zulm qilganini ayta olmasa, boshqa mazlumlarni qanday himoya qiladi u Alloh? Ana shuning uchun ham innakum antumuz zolimun. O'zi sizlar ahmoqsizlar, sizlar zolimsizlar dedilar-da, lekin kibr baribir. Summa nukisu ala ru'usihim. Keyin yana ular bosh tortdilar. Ya'ni boshlari aylandi yana. Kibr qildilar va laqad alimta ma haula yantiqun dedilar. Axir bilasan-ku, seni Ibrohim bular gapirmaydi degan. Maqsad bu oyatni bir yerda keltirishimizdan ana shu haqni og'ir zarbasi har qanday botilni miyasini bir shayqa voradi. Bir o'ziga keladi bu gaplardan. Ana shunda unga tavban taklif qilish kerak. Agar shunda haqni istagan odam bo'lsa, ishonadi bu gaplar haqligiga. Botil ahli bo'lsa kibr qiladi, yana nukisu ala ru'sihim deganda yana bosh aylanadi. Shu uchun ham demoqchimiz, Alloh mana bu yerda hozir yuqoridagi gaplardan keyin 25-chi oyatda tavbani taklif qilyapti. Wa huwa allazi yaqbalu tawbata 'an 'ibadihi. Ha, Alloh o'zi bandalaridan tavbani qabul qiladi. Endi bu yerda bir uslub bor. Masalan, oyatda aytmadi, Allohu yaqbalu tawbata 'an 'ibadihi. Wa huwa allazi deyapti. Bu uslub ism bilan mavsulani birga keltirilishligi va huvallazi degani cheklov ma'nosini ifoda qiladi. Ya'ni ugina deb tarjima qilinadi o'zbek tiliga. Ugina bandalaridan tavbani qabul qiladi. Bunaqa deyilishini siri esa tavbani payg'ambardan so'ralinmaydi. Kechiring yo Rasululloh degan gaplar noto'g'ri, shuning uchun biz doim aytamiz bu narsani. Tavbani Allohga qilinadi. To'g'ri, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayot bo'lsalar, u kishiga borib, bizni haqqimizga istig'for ayting ya Rasululloh deyish mumkin, lekin hayotliklarida o'shanda ham istig'forni Allohdan bizga so'rab bering deb aytilgan. Siz bizni kechiring deb aytilmaydi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotidan keyin hech qachon u kishidan istig'for so'ralmaydi. Kechiring ya Rasululloh. Va huval ladzi yaqbal. Allohgina u tavbalarni qabul qiladi deyapti. Bizning dinimiz xristianlik emas, borib cherkovda haligi panjaraning ortida turgan popdan bizni kechiring, ey perim deydigan. Keyin kechirdim seni deydi, af e'lon qiladi. Mana shu bilan yana bir g'anishini qilib yuraveradi. Yakshanba kuni borib yana bir marta kechirim so'rab keladi bir haftadagi gunohlarga. Mana bu odamlardagi mantiqsizlik xristianlarda. Islomda esa Allohgina tavbalarni qabul qiladi bandalaridan. Endi yana bitta sir bor oyatda. Arab tilida bir insondan bir narsani qabul qilish gapirilsa, insondan qabul qilish deganda shu dan degan so'zni arab tilida min harfi ifodalaydi aslida. Masalan, qabiltu minhul i'tizor deyiladi. Men falon kishidan uzrini qabul qildim degan. Shunda minhu kalimasi ishlatiladi. Undan qabul qildim. Shunga ko'ra oyatda aytilishi kerak emasmidi? Yaqbalu tawbata min ibadi. Ammo oyatda unaqa deyilmadi qarang. Yaqbalu tawbata an ibadi dedi. Min ibadi demadi. Qabul qilish aslida min kalimasi bilan ishlatilinsa-da an kalimasini ishlatdi Alloh. Bu ham dan degan ma'noni beradi, to'g'ri. Ya'ni shu nimadandir olish bir narsani yoki kimdandir. Lekin an kalimasi aslida bir insonni ustidan nimanidir ko'tarish ma'nosida ishlatiladi. Misol uchun, hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rufi'a an ummati
al rufi'al qalamu an ummati deganlar. Ummatimdan 3 toifa ichidan qalam ko'tarildi deb keyin 3 toifalarda aytganlar, buni sharhlash hozir mavrud emas. O'shanda xullas an kalimasini ishlatganlar. Demak, mana shu hadisdan tushunyapmizki, an so'zi harfi bir narsani ustidan ko'tarish degani. Misol uchun bir odam ustiga bir uy devor yiqilib yotibdi. Shu odamni ustidan devorni borib ko'tarishlikni rafa'tu anhul ha'ita deysiz. Uni ustidan devorni yiqilib yotgan devorni buzilmalarini ko'tardim deyiladi. Endi ana shunda ma'noni an bilan menni farqini tushungan bo'lsak, nima uchun endi Alloh tavbani qabul qilishda mana shu an so'zini ishlatganini tushunamiz. Demak, inson gunoh qilganda xuddiki uni ustiga bir devor yiqilgandek bo'ladi. Uni ustiga yuk tushadi ya'ni. Jazo tushadi. Alloh bandasidan tavbani qabul qiladi deganda esa, o'sha ustiga tushgan xuddiki yiqilib yotgan devorni ustidan ko'targandek, uni ustidan gunohni ortidan kelgan jazoni ko'taradi. Ana shuni ustidan ko'tarish ma'nosini berish uchun yaqbalu tavbata an ibadihi deyapti. Min ibadihi demayapti. Chunki agar min ibadihi deganda shunchaki undan qabul qilib qo'yish tushunilardi. Uni gunohini mas'uliyatini undan ko'tarilish ma'nosi chiqmas edi. Ana shu gunoh mas'uliyatini undan ko'tarish ma'nosi chiqish uchun an ibadihi deb keltirdi. Buni ochiq bitta dalili va vada'na anka wizrak allazi anqada dhahrak deydi Alloh. Payg'ambar alayhisalom haqida aytadi, vada'na anka wizrak. Sizni xatolaringizni sizdan olib tashladik deydi. Shunda ham qarang, anka kalimasi bilan ishlatyapti Alloh. Vada'na minka wizrak demayapti. Anka wizrak allazi anqada dhahrak. Sizni belingizni sindirgan, ya'ni sizni yelkangizga og'ir botayotgan xatolaringiz, gunohlaringizni kechirdi sizni deyapti Alloh. Allazi anqada dhahrak degani asqala dhahrak. Yelkangizda og'ir botib turgan xatolaringizni sizdan Alloh ko'tarib tashladi deyapti. Shuning uchun ham Qur'onda hech bir kalima shuni bilib olaylik. Uni o'rnini beradigan boshqa kalima turib bejizga ishlatilmaydi. Bu narsalarni ehtimol hozir o'zbek tilida eshitayotgan odamlar unchalik tushunmayotgan bo'lishi mumkin, lekin arab tilini bilgan toliblar buni yaxshi tushunib olish kerak. Buni ko'p joydan topolmaysiz, bu faxr uchun emas. Bu narsani Qur'onni tafakkur qilib, tadabbur qilib Alloh bildirgandan aytyapmiz. Misol tarzida aytaman. Bir kalima, bitta kalima bilan o'sha ishlatilganda Qur'onda. Keyin uni arabcha tafsirlarini qarasangiz, o'shani boshqa ma'nodagi kalima bilan keltirilgan bo'ladi. Aslida esa o'sha kalimaning haqqini bermaslik. Misol uchun, mana shu oyatda yaqbalu tavbata an ibadihi tafsirini o'qisangiz, ehtimol topasizki, arabcha tafsirlarda ya'ni yaqbalu tavbata min ibadihi deb ketadi. Alloh nimaga unda an ibadihi deyapti? Bu kalimani haqqini yeyish bu. Ulamolarda bunda biz Qur'onning haqqini yegan deb tuhmat qilmoqchi emasmiz. Ular siz tushunishingiz uchun shunaqa deb tarjima qiladi. Ya'ni an ibadihi deb min ibadihi deb tarjima qilib ketadi. Aslida esa u min kalimasi bu yerda an ma'nosini ifodalay olmaydi. Agar ifodalay olganda Alloh o'zi shuni keltirgan bo'lar edi. Nimaga Alloh o'shani keltirmay buni keltirdi? Buni tushunishga ham bitta bir misol aytaman. Alloh Qur'onda mahluqlarni yaratganligini gapirar ekan, gohida xaloqa kalimasini ishlatadi. Masalan, xaloqal inson deydi. Insonni yaratdi, tushunarli bu. Gohida ja'ala kalimasini ishlatadi. Shuni tafsirlarini o'qisangiz, ja'ala bema'no xaloqa deb ketadi. Tafsirlarda ja'alani ma'nosi, ya'ni xaloqa yaratdi degan ma'no deb ketadi. Xo'p, deymiz ana shunda. Sizni tushunishingiz uchun shunaqa tafsir qilyapti ulamolar. Ashu ja'ala, ya'ni qildi degani ja'ala degani. Xaloqa ma'nosida bo'lsa, ha to'g'ri, shunday ma'noda ham ishlaydi haqiqatan. Lekin baribir savol, nega Alloh xaloqa kalimasini ishlatmay shu yerda ja'ala kalimasini ishlatdi? Nega? O'sha xaloqani ishlatib qo'yish kerak edi, to'g'rimi shu yerda bo'lsa? Demak, o'sha xaloqa so'zini ishlatmaganligi dalilki, bu yerda hozir ja'ala so'zi kerak. Xaloqa so'zi ja'alani tagidagi ma'noni bermaydi. Misol uchun, Alloh insonni yaratganda xaloqa degan bo'ladi.
Mahluklarda yaratışlıkta ise Allah dedi ki, جَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيِّنْ deydi. Hamma tirik canavarını sudan çıkardık deydi. Ha, şunu okusayız tafsirde, halaka degen manada da keltiradi, yarattı degen manada. Ana şunu aytıp, nega onda ja'al dedi hop? Demek insan yaratılış bilen, başka mahluklar yaratılış ortasında fark var. Yani Darwin nazariyası da aytilganidek, evolüsyadan payda bo'lgan insan. İnsan evolüsyadan payda bo'lganmas, o insan halaka deyipti. Allah insanı has bir mahluk tarzda yaratgan. Ama başka mahluklar evolüsyadan payda bo'lgan bo'lishi mumkin. Bakteriyalar, keyin ular molekulalarga aylangan, yoki molekulalar bakteriyalarga aylangan, undan kattarib ibtidoiy mahluklarga, baliqlarga, baliqlar quruqlikka chiqib, hayvonlarga, sudralib yuruvchilar, sutimizuvchilarga va hokazo. U bo'lishi mumkin. Evolyutsiya. Ana shu ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin deganimiz shu. Hamma narsani suvdan qilib chiqardik, bosqich-bosqich bilan. Lekin illo inson. Ana shu insonni Alloh qo'li bilan yaratdi degani ma'nosi. Ya'ni uni evolyutsiya bilan yaratmadi Alloh. Xos o'zini yaratdi Alloh. Bu hozirroq mavzudan chiqish bo'lsa-da, asli mavzuga daxli bor narsa, endi men tushuntirmoqchi bo'lgan narsamki, nima uchun Alloh arab tilida bir kalima ni ishlatadi, holbuki u kalimaning ma'nosini beradigan boshqa so'zlar bo'la turib. Chunki o'sha o'rinda o'sha kalimani ma'nosini bergan narsani boshqa kalimalar bera olmaydi. Shuning uchun biz doim aytamiz, Qur'onni tafsir qilib bo'lmaydi aslida. Chunki kimgadir kulgilik tuyulishi mumkin bu narsa. Qur'onni Qur'onligicha tushuniladi. Hozir meni ichimda shunaqa gaplar borki, uni sizga tushuntirib bera olmayman. Uni siz o'zingiz ana shunday Qur'onni tushunishingiz bilan tushuniladi. Qancha Qur'onni tafsir qilarkansiz, shunchalik uni haqiqatidan uzoqlashasiz aslida. Nimaga tafsir qilinadi? Uni tafsir qilinadi chunki o'zi tushunolmayotgan odamlarga qisman endi unga tushuntirib berish uchun. Ana shu uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'onni aslida tafsir qilmaganlar. Tafsir qilgan bo'lsalar, uni ba'zi kalimalari, ba'zi narsalarga izoh berganlar. Lekin uni to'liq Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tafsir qilib bermaganlar. Chunki uni ichiga tafsilotiga kirgan sari u inson uni battar chigallashtiradi. Ammo endi baribir majburmiz. Odamlar tushunish uchun nimanidir unga yaqinlashtirib beriladi zehniga. Bu gapimizdan maqsad tafsir qilma emas. Qur'onni har kim o'zi tushunishiga targ'ib. Endi tavba haqida gapirayotgan degan aslida biz mavzuga qaytamiz. Alloh bandalaridan tavbani qabul qiladi deydi. Tavba nima? Tavba astagfirullah, astagfirullah. Alloh o'zi kechirsin deb yurish emas bu. Fahrur Rozi Mafatihul G'oyib kitoblarida keltiradilar Jabir roziyallohu anhudan. Bir kuni bir arobiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidlarga kirib ketdi. Masjidga kirib astagfirullah, astagfirullah deb hammaga o'zini ko'rsatib istig'forlar aytdi. Allohu akbar deb quloqqa qilib namoz o'qibdi. Namozini tugatgandan keyin Ali roziyallohu anhu oldiga kelganda, endi Ali roziyallohu anhu zamonda bo'lgan degan ba'zilar buni, ba'zilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonda deydi. Alloh a'lam. Xullas Ali roziyallohu anhuga qarab aytganlar: "Ya hazar" degan. "Inna sur'ata al-lisan bil istighfar tawbatul kazzabin. Wa tawbatuka tahtaju ila tawba" deganlar. Hoy sen, insonning tili istig'forga shoshilaverishi o'zini ko'rsatib, kazzoblarning tavbasi deganlar. Sen tavbang tavbaga muhtoj ekan. Nima degani bu? Inson ya'ni yurgan yo'lida hammaga o'zini ko'rsatib, astagfirullah, astagfirullah deb yurishi ba'zilarda shunaqa narsani topasiz-da. Ataydan eshitib odamlarga astagfirullah, astagfirullah deb qo'yaveradi har gapni birida. Ana shunaqangi qilib, tildagina tavba qilish kazzoblarning tavbasi deganlar. Tavba u manhaj. Ya'ni siz butunlay yo'lingizni o'zgartirishingiz. Kerak bo'lsa shunda tilingizda astagfirullah demagan taqdirda ham Alloh sizni kechiradi. Aytish kerak to'g'ri tilda ham. Eng kamida Rasululloh 100 martalab istig'for aytganlar bir kunda. Lekin gunoh qilib yuraverib emas. Umuman yo'lingiz, hayotingizni o'zgartirib, qalbingizni o'zgartirib, qaror qilib shu ishni qilmaslikka. Keyin tilingizda aytasiz, ancha sodiq tavba bo'ladi. Aks holda u kazzoblarning tavbasi bunaqangi tavbangiz tavbaga muhtoj. Xuddi shunday bugungi zamonda ijtimoiy tarmoqda tavba qilishadi. Ya'ni profillarga astagfirullah deb yozib qo'yish masalan.
Şunaqa qilib postlar qo'yish, astagfirullah astagfirullah deb. Unaqa odamlarga aytiladi, tavbatuka tahtaju ila tavba. Tavbang tavbaga muhtoj deyiladi. Ki Alloh aytibdiki, va yafu anis sayiat, tavbalarni qabul qilar ekanda yomonliklarni af etar ekan. Af nima degani aslida? Inson yurganda oyog'ining tagidan iz qoladi. Ana shu iz shamollar bilan uchib ketsa, afal asar deydi arab tilida. Iz uchib ketdi degani. Demak, siz gunoh qilganingizda gunoh shunchaki qilinib ketildi emas, uni izi qoladi. Xuddiki jinoyatchini barmoq izlari jinoyatda qolganidek, inson gunoh qilganda uni izlari qoladi. Ana shu izlarini Alloh aytayaptiki, tavba qilsang o'chirib olaman deyapti. Hozir har qanday davlatda jinoyatchilar bir jinoyat qilganda qo'lga tushsa, boshqa bo'lsa, u pora berib bo'lsa ham barmoq izlarini o'chirtirishga harakat qiladi o'sha yerdan. Sudyalarga pora beradi masalan, barmoq izini o'chirib yuboringlar shu yerdan deydi. Ana shu o'chirib yuborishlikda Alloh va'da beradi, agar tavba qilsang o'chirib yuboraman men deydi. Ya'ni jinoyat qilganingizda siz chiqib kelmaysiz o'sha jinoyat ichidan. Agar tavba qilsangiz. Ana shu yafu anis sayiat, yomonliklaringizni izini o'chirib yuboradi degan. Ha, buni haqiqatdan tasdig'ini ko'rasiz. Kerak bo'lsa Alloh uni yaxshilikka aylantirib beradi. Masalan, sahobalardan qarang, Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu. Ummatan tarixda eslanganda kimni eslanar bu kishi? Mu'ta g'azotidagi katta bir qo'mondon, aqlli zot deb eslanadimi? Ha, musulmonlarni o'sha kofirlardan qutqarib kelgan, undan keyin qancha futuhotlarni qilgan, Qodisiya janglari, va hokazo, Yarmuk janglarida. Yoki u kishini Uhud jangida musulmonlarga katta zarar bergan odam deb eslanadimi? Ikkalasini ham qilgan Xolid radhiyallohu anhu. Kofir vaqtida musulmonlarga katta zararni Uhud jangida Xolid berganlar. Lekin islomga kirgandan keyin Yarmuk jangi, Qodisiya janglari, boshqa janglarda katta xizmatni Mu'ta g'azotida Xolid qilganlar. Lekin aytibman sizga, ummatan Xolid tarixda kim deb eslanadi? Uhud jangidagi fe'li bilan eslanadimi? Mu'ta jangidagi katta bir karomati bilan eslanadimi? Albatta, shu Mu'ta boshqa janglardagi karomati bilan eslanadi. Ana u izidan chiqib ketgan odamlardi, kofir vaqtida u kishini qilgan ishlari. Ana shu yafu anis sayiat degan. Alloh yomonliklarni o'chirib yuboradi. Shunday o'chiradiki, hamma bilsa ham hech kim eslamay qo'yadi o'sha yomonligingizni. Ana shu tavba qabul bo'lganining alomati bo'ladi. O'chirib yuboradi Alloh. Ya'ni jinoyatdan sizni barmoq izlaringizni yo'q qiladi. Mana bu majoziy ma'noda aytibman, faqat barmoq iz emas, umuman izni degan. Va keyin oyatning davomida aytadiki, va ya'lamu ma taf'alun. Qilayotgan ishingizni Alloh biladi. Nima degani endi bu, nima bog'liqligi bor yuqoriga? Ya'ni kimdir o'ylashi mumkinki, oson ekan-ku bitta tavba qilsak Alloh o'chirib yuboraversa jinoyatlarimizni. Tavbalarimizni qabul qilaversa, endi demak keyin ham gunoh qilib tavba qilaveramiz deb o'ylashligi mumkin-da kimdir. Shu tavbani keyin haq qilish uchun, haqiqiy tavba qilish uchun Alloh aytayaptiki, ogohlantirib, endi bilganimni qilaman deb o'ylamanglar. Alloh qilayotgan ishlarni bilib turadi deydi. Ya'ni tavba qildim degani bo'ldi emas, endi kelajakdagi ishlarga e'tibor qilish kerak. Uni esa Allohni bilib turganligini his qilish bilan bo'ladi. Endi tavbaga chaqirar ekan, tabiiyki kimdir unga javob qiladi tavbaga? Tavba qiladi, kimdir esa tavba qilmaydi. Keyin shunchidan mana shu ma'noga o'tilinadi 26-chi oyatda. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ İman keltirib solih amal qilganlar labbay deb javob qiladi Allohning bu chaqiriqiga. Ya'ni tavbaga kelinglar desa, mana biz tavba qilamiz deb keladi iymon keltirib solih amal qilgan odamlar. وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ Alloh ularga yana o'z fazlidan ziyoda qilib ham beradi. وَالْكَافِرُونَ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ Tavbaga javob qilmagan kofirlarga esa, uning ichiga o'sha fosiq fojirlar ham kiradi. Ularga qattiq azob bor. Sen tavba qilmasang mana iymon keltirib solih amal qilganlar tavba qiladi deydi Alloh. Bu oyatning bir tafsiri. Yastaji buni foila shunda. Alladina amanu va amilus solihat bo'ladi. Ya'ni kim Allohning chaqirig'iga javob qiladi? Iymon keltirib solih amal qilganlar. Yastaji buni ikkinchi tafsiri ham bor. Unda Alloh javob qiladi degan ma'no. Yastajibulloh lilladina amanu va amilus solihat bo'ladi. Ya'ni yujibu ma'nosida
Alloh javob qiladi, iymon keltirib solih amal qilganlarni tavbasiga, duosiga, ya'ni ijobat qiladi degan ma'no. Ikkala tafsir ham to'g'ri. Chunki mu'minlardan duo tavba, Allohdan esa qavba qabul va ijobat. Ikkala tafsir ham shuncha to'g'ri bo'ladi. Endi qarangki, inson iymon keltirib solih amal qilganda tavba qiladi, Alloh uni ijobat qiladi deyilyapti. Demak, inson islohotchi bo'lib iymon keltirib solih amal qilib yurgani u gunoh qilmaydi degani emas ekan. Aks holda nimasidan tavba qiladi u? Yana shu gapga qaytamiz biz. Hozir ko'pincha beamallar amal qilganlarni gunohi bilan ayblaydi, bir agarda ularda amalini orasida xatosini ko'rsa. Mana biz amal qilmasak ham mana shu qilganimiz yo'q deydi. Aslida eng katta ana shu tavbaga haqli, Alloh uni kechirishiga haqli zotlar alladina amanu va amilus solihat ekan. Ammo kofirga esa unga azob shadid deyapti Alloh. Endi yana bir yerda bir foyda bor. Shu iymon keltirib solih amal qilganlar agar Allohning chaqirig'iga javob qilsa, tavba qilsa deyilgan. Yaziduhum min fadlih, Alloh ularga o'z fazlidan ziyoda qilib beradi. Nima degani bu? Ya'ni tavba qilganda kutmagan narsalarini tavbasidan keyin beradi degan. Mu'min odam gunoh qilar ekan, xato qilar ekan, tavba qilganda shu ishim kechirilsa edi degan narsani o'zi umid qiladi. Lekin Alloh unga shunday fazlidan ziyoda qilib beradiki, kechirilib, keyin avvalgidan da yaxshilanib ketadi odam. Ana shu e'tibordan mu'minga Alloh gunohni taqdir qilgani ham yaxshilik bo'ladi. Tavba qilgandan keyin albatta. Buni misoli Musa alayhissalom Misrda bir odamni bir urib o'ldirib qo'yarlar qarang. Xato qildilar. Qala robbi inni zalamtu nafsi dedilar. Fag'firli fag'ofarala. Ey Robbim, men o'zimga o'zim zulm qilib qo'ydim, meni kechir dedilar. Alloh shunda kechirib yubordi kishini. Lekin bo'ldimi shu bilan? Yo'q, va yaziduhum min fadlih degandek Alloh o'z fazlidan ziyoda qilib berdi. U kishini Misrdan olib chiqib ketdi. Payg'ambarning qiziga uylantirdi. U kishini uyli joyli qildi Alloh. Mehnat kasb hunar berdi, qo'y boqdilar. Va keyin payg'ambarlikka qaytarib olib keldi Alloh u kishini. Ko'rasizmi? U kishini qilib qo'ygan xatoliklari Allohning fazliga sabab bo'yapti u kishiga. Ana shu haqiqatni ko'pchilik tushunmaydi. Alloh nima uchun gohida mu'minlar hayotida katta-katta xatolar qilishligi yoki gunohlar qilishligiga Alloh ularga taqdir qiladi? Agar ular tavba qiluvchi odam bo'lsa, shuni bilingki, ularda ana shu katta-katta gunohlari, xatolari kerak bo'lsa, ularning ustidan Allohning fazli marhamati yog'ilishiga sabab bo'ladi. Chunki ular qattiq tavba tazarrur qiladi o'sha xatolaridan keyin. Ana shu tavba tazarrurlari Allohga maqbul kelib, keyin Allohga maqbul bo'lib, ularga Alloh fazlini yog'dirib boradi. Yaziduhum min fadlih degan ana shu. Yana bitta bir misol bunga. Yunus alayhissalom balig'ni qornida yotar ekanlar xatolarini tan oldilar, tashab ketganliklarini odamlarni. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin dedilar. Men zolimlardan bo'ldim dedilar. U kishini o'shanda xayollarida ham yo'q edi, u kishiga Alloh katta-katta ummatlar berishi endi. U kishini umidlari Alloh u kishini kechirsa-da shu balig'ni qornidan omon chiqarib yuborsa edi. Shunday bo'ldi ham. Alloh u kishini kechirdi-da fastajabna lahu va najaynahu minal g'am dedi. Duosini mustajob qildik-da, g'amdan najot berib, balg'dan chiqarib tashladik. Lekin bo'ldimi? Gunohdan keyin tavba qilsa faqat qabul qildi Alloh bo'ldimi? Yo'q. Va yaziduhum min fadlih degandek Alloh o'z fazlidan ziyoda qildi-da, va arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu. U kishini Alloh 100 ming kishiga endi yangitdan payg'ambar qilib jo'natdi. Balki undan ham ziyodida ular hammasi iymon keltirdi. Ko'rasizmi qarang? Mu'min odam gunohni Alloh unga taqdir qilar ekan, chunki biladi Alloh u tavba qiladi. Tavba qilgandan keyin esa Allohning fazliga haqli bo'ladi. Alloh esa oshirib-toshirib keyin fazli bilan beradi. Yana bitta bir misol bunga Odam alayhissalom. Jannatdagi mevani yirkanlar, xato qildilar, keyin Robbana zalamna anfusana deb Allohga istig'for aytdilar, o'zimizga zulm qildik deb. U kishini shunda bor yo'q umidlari Alloh u kishini kechirsa edi. Kechirdi ham, bo'ldimi? Yo'q. U kishini qaytarib jannatga kirgizadi Alloh ertaga qiyomatda. Va endi undan ziyoda qilib kirgizadi.
Avval bitta o'zlari bilan xotinlari havo bo'lgan bo'lsa, endi milliardlab, ehtimollar trillionlab Alloh biladi qancha odamlarning zurriyotidan kushini. Alloh u kishi bilan birga jannatga kirgizadi. Tavbadan keyin va yaziduhum min fadli o'z fazlidan oshig'i bilan kirgizadi Alloh. Ammo kofirga esa zambarayda o'qi degandek azobim shadid bo'lunga. Hech vaqo yo'q. Ana shu shaytonni burnini yerga ishqashlik uchun shayton insonga gunoh qildiradi, do'zaxga ketadi deb o'ylaydi. Lekin mu'min gunoh qilgandan keyin jannatga ketadi. Tavba qilib. Mana shu uchun Alloh oyatda aytgan ash-shayton ya'idukumul faqr va ya'murukum bil fahsha. Shayton sizlarga faqirlikni va'da qiladi, kambag'al bo'lib qolasan, sadaqa qilma, zakot berma deydi. Fahshga buyuradi sizlarni. Alloh ya'idukum mag'firatan minhu va fazla. Alloh esa sizlarga mag'firat va fazlni va'da qiladi. Ya'ni qani mag'firatgina emas, mag'firat va fazl. Ya'ni sen gunoh qilganing taqdiringda ham shayton galdan. Hech narsa g'am qilmaydigan narsa emas. Tavba qil. To'xtat. Shunchaki kechirib ham qo'ymaydi, oshirib tojirib ham beradi avvalgidan zo'r qilib. Battar bo'lsin shayton, alam qilsin. Mana shu ham shu ma'noda hozir mana oyatdan val kafiruna lahum azabun shadid. Kofirlar battar bo'lsin, ularga azobun shadid bor. Shuning uchun biz hamma narsaga javob qilishga majbur emasmiz, shuni bilib olaylik. Hozir ko'pincha mana saroymulilar, ularning kurmurid ko'rshapalaklari ko'pincha bir xatoni olib olib yopishib tana qilaveradi-ku. Eski kavushni kiyib yana o'sha gapni ko'tarib chiqaveradi. Bitta gap, endi nima bo'ladi shuncha xato? Endi nima bo'ladi shuncha narsa? Biz bu narsalarga javob berishga majbur emasmiz. Alam qilsin deymiz. Xato bo'lgan bo'lsa ham nima ishlar? Alam qilsin, Alloh aytib qo'ygan, tavba qilsa oshirib toshirib beraman, xatodan avvalgidan zo'r qilib degan. Battar bo'ldi deydilar. Bu tavba qilgan odamga Allohning ne'mati, uni oshirib toshirib avvalgidan yaxshi narsalarni beradi Alloh. Yana bir tafsirda oyaziduhum min fadlihni shafoat deb tafsir qilingan. Alloh bandalariga shafoat beradi. Ya'ni tavba qilgandan keyin Alloh ularni maqbul insonlarga aylantiradi-da, qiyomatda ularni nafaqat o'zini kechiradi, balki ularga boshqalarga ham shafoat qilish huquqini beradi. Ya'ni mu'minlarga. Endi bundan keyingi oyatda rizqni Alloh hammaga yoyib qo'yavermasligi haqida gapiriladi. Buni yuqoridagi oyatga bog'liqligi shundaki, yuqori oyatlarda Alloh va'da berdi, duo qilsang ijobat qilaman, yastajibul ladina amanu dedi. Iymon keltirib amal qilsang, duolaringni ijob qilaman deydi. Endi savol tug'iladi. Ko'pincha kofirlar shunaqa ta'na qilar deyam. Unda nimaga mu'minlar duo qilib, Allohim bizga o'zing fazlingdan rizqingni, rizqimizni keng qil desa ham, Alloh har doim mu'minlarga rizqini keng qilavermaydi? To'g'rimi? Hamma mu'min ham so'raydi masalan Alloh taolodan uni rizqini keng qilib qo'yishligini. Nega Alloh rizqini keng qilib qo'ymaydi? Axir va'da berdi-ku, duo qilsang, iymon keltirib mustajob qilaman deb. Ana shu savolga javob beriladi. Chunki walau basatallohu rizqa li'ibadihi labagaw fil ard. ولكن ينزل بقدر ما يشاء انه بعباده خبير بصير. Agar Alloh bandalariga rizqni yoyib qo'ysa, ya'ni so'raganda beraversa, osirib toshirib, ular yer yuzida bog'ilik qilib ketadilar. Haddan oshib ketadi. Boylik odamzotni buzadi, ya'ni. Shuning uchun Alloh nima qiladi? ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Alloh o'zi xohlagancha miqdor bilan tushirib turadi. U o'zi bandalaridan xabardor. Kimga qancha berish kerak, nima berish kerak. U o'zi ko'ra biluvchi. Xabirun basir deydi. Ya'ni davlat odamni buzadi. Demak, qarangki, hattoki inson mana shu oyat tafsirida aytiladi, aslida bu oyatning sababi nuzuli ashabu suffa haqida tushgan deydi. Madinada bilamiz, masjidda yotadigan qorni to'ymay, qorniga tosh bog'lab yuradigan sahobalar bor edi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu o'xshagan va boshqalar. Shular ham Allohdan so'rardi rizqini keng qilib qo'yishlikni. Lekin Alloh keng qilib qo'ymadi. Va keng qilgan taqdirda ham masalan Abu Hurayra radhiyallohu anhular keyinchalik umrlarining oxirida Madinaga hokim bo'ldilar va hokazo. Nimaga Alloh keng qilib qo'ymaydi ekan? Chunki rizq kengligi odamzotni buzar ekan. Bag'o fil arz deyapti, agar rizq keng bo'lib ketsa. Ana shu ashobus suffa shunaqangi duolar qilganda shu oyat tushgan deydilar.
Lekin bu oyatning sababi nuzul emas bu. Garchi tafsirlarda shunaqa keltirilsa-da, balki ashobu suffa shunaqa duo qilganlarida bizda ham rizqimiz keng bo'lsa qani edi deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga mana shu oyatlarni aytib berganlar. Qaydan bilasizlar rizqinglar keng bo'lsa nima bo'lishini? Ehtimol rizqingiz keng bo'lsa sizga bu yomonlik bo'lishi mumkin. Sizda haddan oshib ketishligingizga sabab bo'lishi mumkin. Deb shu o'qib berilgan, shundan shu oyat ashobu suffa haqida tushgan degan gumon kelib qolgan. Lekin aslida oyat ashobu suffaga tushmaganligiga bitta dalil sura Makki sura ekan. Makkada ashobu suffa degan gap yo'qdi. Shura surasi Makki sura. Shuning uchun ba'zi ulamolar keyin shu oyat Madinada tushgan degan gapga burishlikka ham majbur bo'lganlar, lekin bunga hojati yo'q aytdi. Sura Makkada tushgan va Alloh alam bu oyat ham Makkada tushgan. Ammo ashobu suffaga esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tanbih tarzida bu oyatni o'qib berganlar. Ular mol davlat so'raganlaridan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Mal faqru akhsha alaykum. Innama akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya kama busitat ala alladhina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama ahlakatkum." Men hech sizlarga kambag'allikdan o'zimdan keyin qo'rqmayman deganlar. Ya'ni ummatim nimani yer ekan, nimani ichar ekan deb qo'rqmayman hech qachon. Chunki kambag'allik insonni buzmaydi odatda. Kambag'al inson aksincha Allohga yalinishni o'rganadi. Ey Robbim, duo qiladi, ber deydi, ibodat qiladi. Kambag'alligida kambag'allarni tushunadi. Bir simi bo'lsa ham o'shani yarim simini sadaqa qilgisi keladi bechora. Bitta noni bo'lsa yarimini bitta ochga o'ziga o'xshaganga bergisi keladi odam. Biladi kambag'allik alamini. Boylik odamni buzadi. Odam qoni to'yib boshqalarni unutib qo'yadi. Hammani qoni to'q deb o'ylaydi. O'zimizda bir maqol bor. Qorin to'qdi, qorni och bilan nima ishi bor deydi. Hammani o'ziga o'xshab qoni to'q deb o'ylaydi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdilar: "Men sizlarga kambag'allikdan keyin o'zimdan keyin qo'rqmayman" deganlar. O'zimdan keyin sizlarga qo'rqqan narsam boyib ketishinglar. Dunyo ochib yuborilishi sizlarga, sizlardan avvalgi ochib yuborilgandek. Keyin unda musobaqa qilasizlar, sizlardan avvalgilar musobaqa qilganidek. Keyin esa sizlarni halok qiladi, sizlardan avvalgilarni halok qilganidek deganlar. Bo'ldi ham shunday. Sahobalar hech qachon Abu Bakr, Umar radhiyallohu anhu zamonida taxt talashib urushmagandi. Umar radhiyallohu anhu zamonida Fors Rumlar fath qilinib, uyum-uyum tilla kumushlar kelgandan keyin Umar radhiyallohu anhu yig'laganlar, ana endi fitna keldi deganlar. Haqiqatda shunday bo'ldi. Umaviylar tarixini o'qidik, qarang. Taxt talashib qancha urushuv bo'ldi, mol dunyo talashib. Taxt degan mol dunyo degan. Abbosiylarni o'rganyapmiz, qarang. Ota odob bola bir-birini ota bola demaydi. Aka uka bir-birini aka uka demaydi. Bitta oila vakili bir-birini ko'zini uygan. Hammasi dunyo talashib. Avvalgilarni halok qilgandek, bularni ham halok qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgandek bo'ldi. Shuning uchun ham hozir inson mendan keyin bolam nima kunlar ko'rar ekan? Nimalar yib ichar ekan? Nima ish qilar ekan? Qiynalmasmikan bolam? Deyishi unga kambag'allikdan qo'rqishi ana shu haqiqatni tushunmasligi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, siz hech qachon o'zingizdan keyin bolchaqingizga kambag'allikdan qo'rqmang. Aksincha boyib ketishidan qo'rqing bolchaqingiz. Bolchaqingiz kambag'al bo'lib bir-birining ko'zini uymasligi mumkin, lekin boyib ketib bir-birining ko'zini uyishligi mana hayotda ko'rasiz. Duo qilganda xuddi shu uchun odam bilish kerak: "Ey Allohim, mendan keyin bolamni kambag'al qilma, hech kimga qaram bo'lmasin, hech kimdan kam bo'lmasin" deb duo qilgan odam qo'pol bo'lsa ham ahmoq odam. Unaqa duo qilinmaydi. Qayerdan bilasiz hech kimdan kam bo'lmasligi uni rasvo qiladi? Alloh oyatda mana shuni aytayapti: "Valau basatallohu rizqal ibadi", siz aytgandek Alloh bandalariga rizqini yoyib toshirib qo'ysa, hech kimdan kam bo'lmaydigan qilib bog'iy bo'lib ketadi yer yuzida deb. Haddan oshib tug'yonga ketib, bosar tusarini bilmay o'zidan ketib qoladi. Shuning uchun Alloh xayrlisini berding. Kambag'allik yaxshilik bo'lsa yaxshilik. Bir odamlarda shuning uchun mana aslida bu hadis qutsiy tarzda rivoyat qilinadi, ma'nosini aytyapmiz. Alloh habirun basir deganidan kelib chiqib, o'zi xabardor bandalaridan. Bir odamlarni boylik isloh qiladi. Agar kambag'al bo'lsa, iymonni ham sotib oladi. Ana shu uchun Alloh o'shanaqangi mu'minlarga gohida rahim qiladi-da, uni boy qilib qo'yadi. Shu jahannamga ketmasin, ertaga kambag'al bo'lib qolib, iymonni ham sotib olib deydi. Bir odamlarda esa kambag'allik isloh qiladi.
Agar boyib ketsa, o'zini yo'qotib qo'yadi, birdaniga mashina olib qo'shib qo'yib olib mashinada ayollarni mindirib, birdaniga fahsh munkarga kirib ketadi masalan. Ana shunaqa odamlarni Alloh kambag'allik uni isloq qilishligini biladi. Shu uchun uni yolvorib, yig'lab so'rasa ham mol davlat bermaydi unga. Birdan o'zidan ketadi. 2 kundan keyin o'zidan ketadi mol davlat olsa agar. Shu uchun Allohni kambag'al qilib qo'yadi. Bir odamlarni mu'minlarni sog'lik uni isloq qiladi. Sog'ligida ibodati joyida g'ayratlik, sog'ligini Alloh yo'liga sarflaydi. Kambag'al agar kasal bo'lib qolsa, shikoyatdan bo'shamay ketadi, nonkur, noshukur bo'lib Alloh qarg'ishiga qolib ketadi. Shunday bo'lib halok bo'lmasin deb Alloh o'shani sog' qilib qo'yadi. Bir odamni esa kasallik buzadi. Yoki bir odamni sog'lik buzadi. Sog' bo'lsa o'zidan ketib qoladi. U ko'rpa to'shak qilib yotishligigina kerak. Tuzaldi degandan o'zidan ketadi. Ana shunaqa odamni Alloh ko'rpadan ko'tarmay qo'yadi kasal qilib. Ana shu innahu bi ibadihi khabirun basir. Alloh bandalaridan o'zi xabardor, o'zi ko'rib turuvchi, kimni nima isloh qiladi. Shu uchun siz Allohni ishiga aralashmang. To'g'ri duo qilamiz, lekin xayrlisi bo'lsa deb qo'shib duo qiling. Ey Robbim, menga sog'liq xayrlik bo'lsa sog'liq ber. Kasallik xayrlik bo'lsa kasallik ber. Va shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'zi ko'rsa xabir duo qiling, men tuzalay deganda sabr qilsang yaxshi deganlar. Ko'rasizmi? Chunki bilmaysiz bu ko'z bilan nimalar qilasiz keyin. Bilmaysiz. Bir ko'rpa bo'lib yotganingiz yaxshi bo'ladi ehtimol sizga. Xo'p, shuningdek bir odam kambag'al bo'lib qiynalib yashab yurgani yaxshi bo'ladi xudoga. Ana shunday ular bog'ilik qilishligini tafsirida Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlarki, agar Alloh bandalariga rizqni yoyib qo'ysa, insonlar bog'ilik qiladi degani, ya'ni maskandan keyin maskan so'raydi. Ulovdan keyin ulov so'raydi deganlar. Va kiyimdan keyin kiyim so'raydi deganlar. Ya'ni mana hozirgi zamonda ham bir mashina olsa, o'zi o'shanga yetishish ham qiyin narsa, to'g'rimi? Endi bunday qaraydi ko'chada undan katta mashinalar minib yurganlar bor. Voh, bunaqa mashina bo'lsa qani deydi. U bo'lsa keyin vertolyot mingiz keladi. Shaxsiy samolyotim bo'lsa deydi. Keyin dengizdan bir yaxta bo'lsa deydi. Uy olsa, keyin 2 etajlik bir villa bo'lsa deydi. Keyin palon oroldan bitta villa bo'lsa deydi. Gavayi orollaridan masalan. Va hokazo ketaveradi. Kiyim bo'lsa ham xuddi shunday. Eng oxirgi markalarini, men hozirgi kunda telefonlarni eng oxirgi markalarini ishlatgis keladi. Unisidan zo'ridan zo'ri, zo'ridan zo'ri uchqaveradi, tugamaydi. Ana shu bag'ofil arz degani. Pul ko'paygandan keyin odam ana shunaqa narsalarga sarflaydigan bo'ladi. Kerakmas narsalarga. Hadisda kelganidek, aslida bu avval oyat ham bo'lgan, keyinchalik uni lafzi mansub qilingan, lekin hukmi bor. لو كان لابن آدم واديان من ذهب لابتغى لهما ثالثا ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب اگر آدم براسیگه 2 وادی تلا بوسا 3-سی بوسیده دیدی آدم براسیم قارنن تفاق قنا تولدرادی گورگه کرده تنجیده آدم توبه قیلنده ایسا توبه سن قبول قلاده الله شون چونم حاضر کبچلیک dinni oyoqqa turish uchun nima kerak degan savolda pul bo'lsa-da shu din oyoqqa turardi deydi. Bekor gap bu. Biz inkor qilmaymiz, pulni dinni uyg'onishligida roli katta. Buni ko'p o'rinda gapirganmiz. Ni'mal mal solih lir rajuli solih deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Yaxshigina pul bo'lsa solih odamga qanday yaxshi deganlar. Lekin siz dinni oyoqqa turish uchun unga bog'lamang. Bunga dalil. Ummatdan sahobalar boymidi, kambag'almidi? Siz bitta ikkita sahobaga qaramang, masalan Abu Bakr, Usmon, Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhumlarga o'xshagan badavlatlarga qaramang. Ummatan sahobalar kambag'almidi, boymidi? Ummatan sahobalar kambag'al edi. Shuning uchun ham kofirlar bu dinga ergashishdan or qilardi. Wa manarokattabaka illallazina hum arazinuna. Sen ergashayotganlaringa qarasak, hammasi kambag'al razillar ergashayapti senga deb or qilishardi. Lekin shu sahobalar bilan din oyoqqa turdimi? Demak, kambag'allik bilan ham oyoqqa tursa bo'ladi. Biz hozir biz din oyoqqa turishimiz uchun katta pullar kerak bizga deyilmaydi. Oddiy imkoniyatlar bilan oyoqqa tursa bo'ladi. Ehtimol bilmaysiz, agar siz so'raganingizdek, paloncha million dollar bo'lganda edi, hozir din yo'lida ishlatib oyoqqa turib olardik desa, o'shancha million dollar bo'lsa, mashina minib, telefonning eng zo'rini olib, mana shunaqa narsaga sarflaysiz. Hayotda ko'ring, shunaqa niyatlarda katta-katta bizneslarga boshini tiqqan odamlar ham shunaqangi ne'matni Alloh bergandan keyin
unutib qo'ygan nima uchun yo'lga chiqqanini. Kambag'alligida u ham aytar edi, shu katta pul bo'lsa shu dinga xizmat qilsak, unaq qilsak, bunaq qilsak, masjid ochsak, madrasa ochsak degan niyatlar bilan biznes boshlagan. Lekin shunday bergandan keyin qarang, uncha-muncha odam Alloh rahmat qilgan bitta ikkita odam bundan mustasno bo'lishi mumkin. Aksarini ko'rasiz, ha, endi qilyapmiz degandek qilib haligi kranni tomchilab ochirib qo'ygandek sadaqani ochib qo'yadi-da tomchiladi. Lekin asosiy topayotgan pulni qarasangiz, bitta uyda ikkita qilgan. 10 ming dollarlik mashinani 50 ming dollarlikka almashtirgan. 100 dollarlik telefonni 2 ming dollarlik telefonga almashtirgan. Mana shunaqa bo'lgan. Qilyapti. Bir tomchi, ikki tomchi kranni ochib qo'yilgandek qilib qilyapti. Bu avval yo'lga chiqqanda nimalar niyat qilgandi? Topsam-da shu katta-katta madrasalar ochib tashlasam, madrasani ochib tashlagan degan da'vo bor. Endi esa yo'q bu narsalar. Shuning uchun ham inson mol dunyo so'rashdan qo'rqish kerak. Buni bilmaysiz, berilsa nimalar qilasiz? Ehtimol shu ahvolingizda yaxshi. Shu ahvolingizda shuni bilingki, Alloh sizga bermagan taqdirda ham bersa qilardim degan niyatingiz bormi? Bermagan taqdirda ham inshaalloh siz qilyapsiz. Hech kam joyi yo'q inson. Ammo berilganda esa bilmaydi odam, qiladimi yo'qmi. Shuning uchun ham ayni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shuni so'raganlar Alloh taolodan. Alloh kishiga podshoh payg'ambarlik taklif qilganda yo'q dedilar. Bir kun kambag'al bo'lay, yalinib so'ray sendan, bir kun esa boy bo'lay, rizq, ya'ni qornim to'ysin, senga shukr qilay deganlar. Inson hech qachon bayat shayat vaqtida shuni biling. Kambag'al qiyinchilik vaqtidagidek Allohga yalinishni bilmaydi. Hech qachon. Hech qachon kambag'al odamning duosi bilan boyning duosi teng bo'lmaydi. Hech qachon qiynalgan odam duosi bilan ofiyatdagi odam duosi teng bo'lmaydi. Alloh esa bandasidan ana shunaqangi yalinish yolvorishlarini ko'rishligi uchun rizqini uni tortib-tortib beradi. Ochirib sochirib emas. Endi bu oyatda juda ko'p ma'no bor. Biz bir kalavani uchini ochib qo'ydik hozir. Buni yana keyingi darsda ham gapiramiz hali. Va bunda gapirilmaydigan tilga chiqa olmayotgan yana qancha gaplar bor. Buni tafakkur qilsangiz, o'zi shu oyatni ichidan topa olsangiz bo'ladi. Vaqtimiz ham yetmadi buni to'liq tafsir qilishlikka. Bu oyatda aslida shu rizqni ochib qo'yish, totib qo'yishlik masalasini 27-chi oyatda. 28-chi oyatga ham daxl bor. Yomg'irda Alloh gohida tortib qo'yib, gohida yog'dirishligiga. Uni ham qo'shib sharhlamoqchi edik. Bular hammasi bir butun mavzu. İnşallah bunu keyingi darsga qoldiramiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.